Xo'sh, Sobir, tur o'rningdan. Sen nega yozmayapsan? Hozir yozsam, pastas ketadi. Yangi sotib olish uchun pul ketadi. Sendaring kim bo'lib ishlaydi? Iqtisodchi. O, shunaqa degin. Tejamkor bo'lishni o'rgatadilar. Senga savol. Isming nechta katakka joy bo'ladi unda? 5ta, lekin ammo 3taga sig'dirsa bo'ladi. Jo'g'i? 3ta katakka sig'dirsa bo'ladi degin? Axir seni isming 5ta harfdan iborat-ku. A, lekin 3taga sig'dirsa bo'ladi. 3taga sig'dirsa bo'ladi degin? Qani, doskaga chiqchi. Qani menga ber. Hozir 3ta katakka sig'dira olarmikansan? Mana 3ta katak. Qani, yozing-chi. Ustoz, hozir men sizga sotirib bersam, keyingi dars. Siz menga yozdirmaysizmi? Nega? Chunki daftar, ruchkalarimni tejashim kerakman. Shunaqa degin. Qani yozchi. Katta bo'lsang kim bo'lmoqchisan? Iqtisodchi bo'laman.